kobalt mexanika korobkamizga qilinadigan ishlar. Vispa kiyganmiz. 270 ming probik. Ko'rib turganlar endi tepadagi glazuk yonib qolgan. Kaliti yo'qotib qo'yilgan. Hozir bo'lsa kaliti sattirishibdi. Bu kalitda zavod bo'lmaydi. Biz shu kalitlarga zavod qilib beradigan qilib beryapmiz. Lekin tepadagi glazoklargacha uchadi. Mashin biz atkaz ishlaydi. Hech qanaqa atkaz qilib qolmaydi. Hozir programmamizni yoz jarayonlari. İnşallah bitirib beramiz. Kimda shunaqa masala bo'ladigan bo'lsa, kobitlaringda qiyin edigan masala, zavod umumiy qolib tepadagi glazok yonib qoladigan bo'lsa, o'zimizga ham ro'yxat qilsalaring, inshaalloh qo'ldan kelgancha bitirib berishga harakat. Kobit mexanika korobkamizni ishlarini kun kech bo'lishiga qaramasdan ishlarini bitirib berdik. İnşaalloh zavod bo'ldi. Tepada ko'rib turganlaringdek, soatlari ham eski kobitlarda tablosida soatlari ko'rsatmaydi. Narsalargacha chiqarib, tepadagi glazoklargacha o'chirib, mashina zavod qildik. Hozirgi holati gazda. Kimda shuni ammo biladigan bo'lsa, o'zimizga avtodiagnostika 990 ga murojaat qila olasizlar. Hammasini idealniy qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.